Демократик партиядан президентлике номзот Джо Байден ва у вице-президентлике таллеген либерал сенатор Камала Харрис ильк бор омолдыге чыкты. Демократик партия Америка халкыге тогры юл курсатмокты ва сайлоучу уны таллаш керек дейді номзотлар. It's a great day for our campaign. It's a great day for America, in my view. Oq uyga qayta saylanish umididagi Donald Trump nazarida Biden Harrisni tanlab prezidentlikdan yanada uzoqlashdi. 3-noyabrda deydi u, saylovchilarning aksariyati amaldagi rahbarni quvvatlab ovoz beradi. 77 yoshli oq tanli erkak Oq uy uchun kurashda o'ziga 55 yoshli qora tanli va osiyolik muhojirlar farzandini sherik sifatida ma'qul ko'rgani strategik jihatdan to'g'ri qaror deydi siyosatdonlar. Kamala Harris nafaqat afroamerikaliklar va ozchilikdagi saylovchilar, balki xotin-qizlar ovozini olish uchun kerak. Kamala, as you all know, is smart. She's tough. Kamala, bilasiz, juda aqlli va kuchli ayol dedi Biden. Tajribali, jasur, o'rta sinfni kuchaytirish tarafdori va shu yo'lda kurashib keladi. Kamala boshqaruv nima ekanini ham tushunadi. Talabchan, maqsaddan ko'zini uzmaydigan lider. Vitse-prezidentlikka shay dedi Biden. Demokratlarga ko'ra, pandemiyadan chiqish eng asosiy vazifa. Iqtisodiy qiyinchiliklarni yengish, davlatga ishonchni oshirish hamda Amerikaning global maydondagi obro'sini tiklash. Biden va Harris uchun bular ustuvor maqsadlar. Baydenning ona shtati Delaverdan so'zlar ekan, Harris Amerikada ijtimoiy adolatsizlikdan noliyotganlarning dardini diqqat bilan eshitib kelayotgani va muammolarni hal etishga bel bog'laganini aytdi. Kamala Harris ziyoli oiladan chiqqan. Otasi Yamayka, onasi esa Hindistondan kelgan muhojirlar. Kaliforniya shtatida katta bo'lgan, u yerda prokurorlik qilgan. Harris siyosatga mana shu shtatda kirgan va 2016-yilda senatga saylangan. Hali birinchi muddatini tugatgani yo'q. That Joe was the person to lead us forward. And Joe, I'm so proud to stand with you. Vitse-prezidentlik uchun munosib ko'rilish men uchun sharaf va xizmatga tayyorman dedi Harris. Uning fikricha, AQShning hozirgi rahbari koronavirusga qarshi kurashni nafaqat eplay olmadi, balki mamlakatni yanada egri yo'ldan olib ketmoqda. Prezident Trump va vitse-prezident Mike Pence buning aksini aytadi. Kamala Harris mamlakat tarixida vitse-prezidentlik uchun ko'rsatilgan birinchi qora tanli hamda uningdek aralash etnik kelib chiqishga ega ilk amerikalik. Muhojirlarning Amerikada voyaga yetgan va yetayotgan avlodlari hamda xotin-qizlar unga havas va umid bilan qarayotganini biladi. Mendan oldin harakat qilgan ayollar jasorati va irodasidan o'rnak olib, ular qo'shgan hissa samarasi o'laroq shu yerda turibman dedi Harris. Saylovning oxirgi 3 oyida raqobat kun sayin keskinlashib, siyosiy bahs tortishuvlar daqiqa sayin avj oladi. Tomonlar bir-birini qoralash, bir-biriga siyosiy tosh otish bilan ovora. Saylovchining ham e'tibori oshib boradi. Ayniqsa nomzodlar debatlarga tayyorlanar ekan. Debatlar partiyalarning saylovoldi qurultoylaridan keyin boshlanadi. Navbahor Imamova, Amerika ovozi, Washington.